Bir er xotin kechqurun ziyofatga ketishibdi, bitta kichkina o'g'illarini tashlab, uxlatib qo'yib, ziyofatga ketishibdi. Ziyofatga ketib, ancha qolib ketishibdi, bola kechasi uyg'onib ketib, hech kim yo'q qarasa, qorong'i, qo'rqibdi. Shu qo'rquvdan qutulish uchun otasi katta televizor olib kelgan ekan uylariga. Televizorni yoqaman deb pultni oqtarib, televizorni tepasida ekan shekilli, tepaga chiqib televizorni tushirib yuboribdi. Televizor pastga tushib sinibdi. Ota-ona ziyofatdan kelishdiki, uyda televizor sinib yotibdi. Otani g'azabi keldi. G'azabi kelib, kim qildi buni? Bola yig'lab, "Men shunaqa yoqaman deb sindirib yubordim." "Sen hali shunaqa qildingmi?" dedi-da, bolani urib, so'kib, qo'lini, ikkita qo'lini bir-biriga qilib, rezinka bilan bog'ladi mahkam va hammomga olib kirib, "Ertalabgacha chatda yotasan, sani jazoing shu" dedi. Kirib ketib uxladi. Tongda ota-ona eshikni ochib qarasaki, hammomda qo'li, bolani qo'li ishib ketgan. Chunki rezinka qisib, qonni o'tkazmasdan ishib ketar ekan. Rezinkani yechishdi, lekin qo'l juda yomon ahvolda. Ota-ona tezda uni shifoxonaga olib borishdi. Doktorlar bu qo'lni tezda kesmasa, qolgan tanaga ham o'tib ketadi deyishdida, ikkita qo'lni oshig'idan kesib tashlashdi. Yosh bolacha, 3-4 yashar bola. Ikkita qo'l yo'q. Ota-ona bilan birga o'tirar ekan, ovqatlanishga qiylanadi. Shunda bola otaga aytardiki, "Otajon, doktorlarga ayting, ikkita qo'limni qaytib berishsin. Katta bo'lib pul topib ishlab, men sizga ko'pgina televizorlar olib beraman. Otajon, qo'limni qaytib berishsin" dedi. Ko'ryapsizmi? O'sha paytda agar Allohdan rozi odam shu ishni qiladimi? O'zini jigari, orzular bilan shu farzandni ko'rgan. O'zini farzandini nima qildi? Bu nimadan kelib chiqadi? Allohdan rozi odam bir ish bo'ladigan bo'lsa tezda g'azabi kelmaydi. Telefoningiz sinib qoldi, bunga siqilmang. Yo'qolib qoldi, siqilmang. Bu matoh bilan hayotingiz hal bo'lib ketmaydi. Alloh yangisini beradi. Avtoulovingizni urdingiz, birov bilan tegizib oldingiz, tezda tushib yoqalashmang. Balki Allohni aytgani bo'ldi. O'zimiz sog' qoldik, birodar. Behikmat hech narsa bo'lmaydi. Alloh nimani iroda qilsa shu bo'ladi. Biz Allohdan rozi bo'lib yashasak, hayotimiz ham va oxiratda Robbimiz bizdan rozi bo'ladi.